aka-uka oshna og'ayni yoki yonma-yon yashamoqchi bo'lganlar uchun ikkita yonma-yon uylarimizni sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz. Bu uylarimiz Yunusobod tumani Katta Hasanboy mahallasida joylashgan. Orientirimiz Shiribon bo'ldi. Bu uylarimizni proyekti deyarli bir xil, faqat zerkanli tushgan. 3 sotiq 7 ta xonadan iborat. Uylarimiz atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket, hamma sharoitlari bor. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Mana shunday chiroyli qilib asfalt ham qilib qo'yilgan. Ikkala uyimizni tashqarisiga bittadan mashina qo'ysanglar bo'ladi. Ikkala uyimizni ham tashqarisiga zelenoy zonaga joy ajratilgan. Hozir endi men sizlarga o'ng tomonga tushgan uyimizni to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda darvoza xonamiz joylashgan. 2 ta 3 ta mashina sig'adi. Asosiy binoyimizdagi darvoza xona orqali ham kirsa bo'ladi va hovli orqali ham kirsa bo'ladi. Hovli orqali kirilganda primoy oshxonaga kiriladi. Hovlimizda binolarimiz 2 qismga ajratilgan. Hovlimizdan etak qismida bir qavatli 2 ta urvilli binoyimiz, bu yerda bo'lsa asosiy 2 qavatli 3 ta urvilli binoyimiz joylashgan. Binolarimiz 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga chiroyli qilib och rangdagi traversi ishlatilgan. Ikkala binoyimizni ham tegi to'liq podvaldan iborat. Bu yerda bo'lsa azgincha yer bor, bemalol zelenoy zona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Bu yerda hovlimizni sanuzuli uni yonida bo'lsa, lekin kuxyamiz joylashgan. Bu yerga bitta tapchan qo'yib, yoz issiq kunlarda ovqatlanib, dam olib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar bo'ladi. Hozir aytib o'tganimdek, bu yerdan kirilganda primoy oshxonaga kiriladi. Uyimizda yangi qurilgan, hali hech kim yashamagan katta oilaga mo'ljallangan uy. Uyimizda gaz, svet, suv, hamma sharoitlar bor. Kanalizatsiyaning o'rniga bo'lsa, har birta uyimizga bittadan kolodets qilingan. U kolodetslarimiz uylarimizni tashqarisida joylashgan. Hozir men sizlarga asosiy kirish eshigidan kirib, binolarimizdagi xonalarni ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda koridorimiz joylashgan. Hamma xonalarimiz razdenli, faqat koridor orqali kiriladi. Bu yerdan 2-chi qavatga ham chiqsa bo'ladi va podvalga ham tushsa bo'ladi. 2-chi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga 1-chi qavatdagi xonalarni ko'rsatib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonda bu yerda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar bo'ladi. Hozir aytib o'tganimdek, hovli tomonidan ham bu oshxonamizga kirsa bo'ladi. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, oshxona, sanuzel va koridorlarimizga kafel qilingan va kafel bor joylarimizni hammasi 100% cho'pli pol qilingan. Uyimizni isitish uchun cho'pli pol bilan birgalikda sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa zal joylashgan. Uyimiz a'lo darajada yevro remont qilingan. Hamma aboylarimiz sifatli moshi aboylar yopishtirilgan va mana shunaqa ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglardan foydalanilgan. Bu xonamizning oynalari ham ko'chaga va ham darvoza xonaga qaragan. Uyimizning hamma xonalariga mana shunaqa sifatli eshiklar o'rnatilgan. Bu yerda 1-chi qavat uchun obshiy sanuzelimizda joylashgan. Bu sanuzelimizga chiroyli qilib kafel qo'yilgan. Joy egalari tomonidan kelishilgan holda xonalarimizga lyustra va sanuzellarimizga sanuzel jihozlari olib beriladi. Hozir men sizlarga 2-chi qavatdagi xonalarni ko'rsatib o'taman. Koridorlarimizdagi aboylarga e'tibor bersanglar, mana shunaqa aboylarni kombinatsiyasi ishlatilgan. Juda ham chiroyli chiqqan deb o'ylayman. Sizlar ham o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada qoldirsanglar bo'ladi. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan bu yerda koridorimiz joylashgan. Chiqishimiz bilan o'ng tomonda rodительская spaniyamiz joylashgan. Bu xonamizni o'zini sanuzeli ham bor. Bu sanuzelimizga chiroyli qilib kafel qilingan. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan chap tomonda bo'lsa, 2-chi qavat uchun zal joylashgan. Bu xonamizni oynalari ko'chaga qaragan.
hamma xonalarimizga televizorga kabel va rezetka qo'yilgan. Bu yerda bo'lsa, detskaya spalniyamiz joylashgan. Bu yerda 2-qavat uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu yerda ham detskaya spalniyamiz joylashgan. Bu ikkita detskaya spalniyamiz darvoza xonamizning tepadagi xona bo'lganligi uchun bu ikkita xonamiz ham to'plib bo'l qilingan. Hozir men sizlarga bu asosiy binoimizning podvalini ko'rsatib o'taman. Podvalga bu yerda tushiladi. Podvalga tushishimiz bilan ham bu yerda koridorimiz joylashgan. Zinamizdan tikidan unumli foydalanib kladovka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa kachelli xonamiz joylashgan. Bu yerda boiler, nasos va kacholimizni ham ko'rishingiz mumkin. Hammasi grammatni qilingan. Bu xonamizni xolodniy komnata qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda ham bitta xonamiz joylashgan, dam olish xonasi, kinoteatr yoki shunga o'xshagan yana bitta xona qilib qo'ysangiz bo'ladi. Hozir endi men sizlarga epi qismimizga tushgan binoimizni ko'rsatib o'taman. Ujumizani tom qismi ham juda ham sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Bemalol kelib ko'rib, o'zingizlar guvohi bo'lishingiz ham mumkin. Bu binoimizga kirishimiz bilan bu yerda zal joylashgan, xohishingizga qarab spalniya qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu zalimizdan bo'lsa, roditelskaya spalniyaga ham o'tib ketsa bo'ladi. Bu xonamizni o'zini sanuzeli ham bor. Bu ikkala xonamizni oynasi hovliga qaragan. Bu yerda sanuzelimiz joylashgan. Isitish uchun bo'lsa sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Hozir bu binoimizni sizlarga podvalni ham ko'rsatib o'taman. Bu aytib o'tganimdek ikkala binoimizni ham tegi polmi podvaldan iborat. Bu yerda ko'rib turganingizdek bitta katta xonamiz joylashgan. Bu xonamizni ham dam olish xonalari, kinoteatr yoki shunga o'xshagan xona qilib qo'ysangiz bo'ladi. Podvalga tushishimiz bilan o'ng tomonda bo'lsa, bu binoimizni isitish atapitelniy tizimlari joylashgan. Juda ham fayzli xonadon, hammamizga nasib qilsin mana shunaqa chiroyli va yangi uylarda yashash. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uylarimizga yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.